Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana 18-sentyabr haftaning yakshanba kuni biz sizlarga Farg'ona viloyati Beshariq tumani Vatan qishlog'ida joylashgan qo'y bozorini videolarimizda olib boryapmiz. Videolarimiz yoqsa like bosib qo'llab-quvvatlab, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'ng'iroqchalar chalib qo'yaverasiz. Qo'y o'zi shqovozlariga zo'r-zo'r qo'chqorlarimizni, nahnavolarni yoritib boraveramiz. Sog'liq so'ragan ko'p bo'lamizcha, sog'liqlar ham bor ekan, zo'r ko'p kelibdi bugun. Hammasini yoritib boraveramiz. Sizdan iltimos bitta like bosib sheriklarga badiliy sab qo'ysangiz biz xursand bo'lgan bo'lamiz. Bo'lmasa boshladik. Dollar kursimiz 10,962 so'm 69 tiyin bo'lyapti. Rubl 182 so'm, Qozog'iston tengasi 23 so'm bo'lyapti. Qirg'iz so'mi 135 so'm 22 tiyin bo'lyapti. Qo'y go'shti 85 000, mol go'shti 70 000 bo'lyapti. Tojikistondan keltirilgan qisori qo'zi qo'chqorlar yoshi qancha bo'ladi aka? Yoshi 6 oy 7 oy. 6 oy 7 oylik tirik vazniga keladigan bo'lsak 45 kilo yuqoriroq yoki shu pastroq holatidagi qo'chqorchalarimiz nechi bilan bo'lyapti? 2 300 000 atrofida, 2 200 000 sotilyapti. 2 200 narxi aytyapsiz. 2 100 000 dan 2 200 000 sotilyapti. Ha? Shu atrofda. Ammo 2 100 000 sotganim yo'q. Sotmayapsizmi? Bo'ldi. 2 200 000 sotyapti degan mana. Zo'r. Telefonlar qoldirib ketamizmi? 94lik kodi bilan 443 58 13. Telefon qilib bog'lanaverasiz. Echkichalar kelibdi. Kimdan ekan echkichalar? Nech pulaga? 1,5 million. 1,5 million jupiga. Bir o'g'il, bir qiz. Zo'r. Bo'chat aka. Bo'sh suti bor hech kimdan aka? 1,50 million. Qisori sog'liq so'raganlarga mana 2 tish, 4 tish, 6 tish hammasidan bor. 3 million kami bor deyilyapti. Savdolari 2 500 600, qalpasiroq har xil holatda bo'lyapti. Mana ulari sal arzonroq holatida, kattalari shunaqa bo'lyapti. Kichkinalari nechi pulda bo'lyapti? 1 500 000 mana shu kichkinalari sotilgan variant. Telefonlar qoldirib ketamizmi? 93lik kodi bilan 978 1569. Mana bu tarafidan ham ko'rsatib qo'yamiz holatlarini. 1,5 million aytilayotgan sovliqlarimiz hali tug'magan ekan bular hammasi yoshidan. Uchtasini mana 1,5 million sotamiz deb turibdi. Ikkitasini jupiga 2,5 million. Qo'chqorlarda zo'ridan kelibdi. Mana Tojikiston hisori qo'chqorlar O'ratepadan keltirilgan 2 800 000. Mana ishakka o'tgan holatida. Zo'r. Telefonlar qoldirib ketamizmi? Ayting. 97lik kodi bilan 501 57 25 raqamlariga telefon qilasiz. Mana dastavkalarni chiroyli qilib kelishtirib beriladi. Qisori qo'zi qo'chqorlarimiz yoshidan. Ukamiz mana Manchester muxlisi ekan. Ronaldoni muxlisi. Bo'ldi. Nechi puldan sotilyapti? 1,800 000 sotilyapti. Zo'r. Telefonlar qoldiramizmi? Ayting. 94lik kodi bilan 497 02 01. Zo'r. Qo'chqorda zo'rlaridan kelib hurmatli obunachilar. Surxondaryolik mana akalarimiz olib kelgan qo'chqorlarni ko'ring. Qisori 65 kilo tirik vesiga keladigan qo'chqorlarimizni 2 700 000 sotyapsizmi? 27 dan 29 3. Bo'ldi. 2 700 000 dan 3 milliongacha sotilyapti ekan.
Holatlar zor holatda. Faqat ko'rib zavqlanadigan bo'chqorlardan ko'p takalarimiz. Telefonlar qoldiramizmi? Like bosing, like. 93. 93 kodi bilan 294 53 30 omadini bersin mana akalarimizni. Dastavkasi bor vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab mana dastavkalarni qilib beradi ekan. Hurmatli obunachilar, mana 3 milliondan aytilayotgan qo'chqorlarimiz qarang, ekitish ishak ko'tgan holatida rasa boqiydigan joylari kelgan, mana amakimiz olib chiqibdi. Telefonlar qoldirib ketamizmi? Shetda sotiladi. Omadingiz bo'lsin. 90lik kodi bilan 909 4917 boqaman degan ko'plarga. Qarang qo'chqorlar. Edilbayda zo'rlaridan keldi mana. Chempionlaridan. Qancha? 18 million. 18 million. Yetaramizmi? Holatini qarang, zo'rligini. Ertalab 20 millionga berilmagan. 20 milliongacha chiqqan ekan savdolar. Aka bering. Tirik versak qancha bor aka? Ha, katta bo'l. 2 kishimi, 4 kishimi? 2 kishidan hammasi. 2 kishidan rasa katta bo'lib ketdi ular, ha? Hammasi 2 kishi ekan. Nech pul boqa aytyapsiz aka? 20 million qilyapti hozir. 38 million qilyapti. 3 million 600 dan. 3 million. Savdo qilyapti. Bo'ldi, mana akalarimiz savdolashyapti 3 million 600 dan. Zo'r. Telefonlar qoldirib ketdik. Ma'qul kelsa bering. Ya bitta joy yetarlimizda, yetarlimiz aka, boqamiz. Telefonni nechi bilmayman. 3 million 600 dan berilmoqda. 3 million 600 dan berilmoqda. Yo'l qo'yib qo'yibdi aka. Zo'r. Kerak aka. Ey, xursandchilik. 97lik kodi bilan 3.5 3.5 1090. 1090. Nech puldan narx aytildi? 100 million Abdumutal aka suzib yurishibdilar. 5 milliondan. Tirigveslariga qancha keladi endi bu tirigveslariga? Aka tirigvesiga qancha keladi? 90-80 kg atrofida keladi ekan buni. Ammo katta qo'chqorlarga hurmat obunachi. Ukamiz mana chempionlardan yana olib chiqibdi. Qanchadan bo'ldi qo'chqorlar? 3 million 700 bunisi 47. Klassi aniqmi? Klassi qanchada? 50 kilo go'shtdan oshadi. Bo'ldi. Biz ukamiz chiqmadimi? Biz ukamiz chiqmadimi? Muhammadzod. Assalomu alaykum. Nech puldan bo'lyapti? 4 million 500 dan, 4 million 300 dan. Savdosi bo'lyapti. Bo'lyapti savdosi. Qo'chqor. Bo'ldi, qarang, dumbalari ham tarsillab ketgan joylardan ekan. 1 yildami tirib turganda. Buni suvab shigat yo'q. Yuralmayam qoldi. Yuralmayam qoldi-ku bu. Ha, jonivorlar yerda turibdi. Telefonlar qoldirib ketamizmi? Avanki telefon raqami desangiz. Telefonimni ishlatmayman deb qo'ygan. Ha, 497-0201. 497-0201. Har bir raqam ekanda. Kodicha 94lik. 4lik. Bo'ldi. Kimgadir mana shunday qo'chqonlar kerak bo'lsa, to'ylarga bemalol taklif qilaveramiz uni. Zo'r. Semizligi ham ancha katta. Semiz qo'chqonlar. Bugun hurmatli obunachilar, katta qo'chqorlar nihoyatda ko'p chiqdi. 3 million 800 mana shu qo'chqorimiz savdosi bo'lyapti. Bunisi 3 million 900. Assalomu alaykum. Nech puldan bo'ldi? Qancha? 3 million 500. Bular qanchadan bo'ldi? Qanchaga oldingiz? Akam oldilar. Olingan qo'chqor akalari olib qo'yibdi. Sora qo'chqorlarimizning zo'rlaridan. Kattasi necha pul oldi aka?
Qancha? 37 bu kichinalarchi? 3.5 kichkinasi ham. Katta qo'chqorlar mana 3 million 500 dan berilmayapti. Telefonlar qoldiramizmi? Shetda sotamiz, omadingiz bo'lsin. Qora qo'chqorlar aka, 2 kishimi? 4 kishi bo'lyapti. 4 kishidan chori. Nech bilan bo'lyapti? 4 million 50 mingdan. Mana bor 20 ta. 20 ta bor aka mana. Telefonlar qoldirib ketamizmi? Ketaveramiz. Ayting. 97lik kodi bilan 815 8991 8991 omadingizni bersin. Mana mashinali qo'chqorlar kimga kerak bo'lsa telefon qilib bog'lanaverasiz. Tirik desa qancha bor? Tirik. Qirg'iziston mana Bishkekdan kelgan. Qo'chqorlarimiz akamiz savdolashib yuribdi. 2 milyon 800 yüzden narx aytyapti, 2 milyon 300 atroflarda mana savdosi bo'layapti. Telefonlar qoldirib ketamizmi? 91lik kodi bilan 666 59 10 oylik ekan. Bo'ldi mana. Xaridorlar ko'p. Aka odamini ham o'ynadi. Harini uyasi dey mana atrofida aylanib qalayotibdi. Reklama chiqib ketdi. Nech pul qilyapsiz qaysi yoqda aka? Nech pul deb beryapsiz unga? 2 million 300 ga. Zo'r. Mana amakimiz olib kelgan 3 ta qo'chqor 2 million 400, 2 million 500 dan mana bermay turibdi. Zo'r. Toza xora bular emas. Ekichdan. Sorni ukasi. Assalomu alaykum. Necha pul bo'ladi? 15 ga beraman men. 22 ga bermadingiz. Ko'p ishlab turgan akalarimizning nomerini olib ketaveramiz. Qayerdan keltirilgan bular? Qirg'izniki, Edilboy mammas. Qo'chqorlar. Yoshi qancha bo'lardi? Bittasini chinni ochingchi. Bizga qarab turganini oching, shu qorani. Mana. 10 oylik, 8 oylik atrofida ekanda. 8 oylik atrofida. Buni nech pulda bo'lyapti? 21 dan ko'rdik hozir. 2 million 100 ming bozori savdosi bo'libdi, mana. Berilmadi. Holatlari zo'r. Telefonlar qoldirib ketamizmi? 90lik kodi bilan 556 07 77 raqamlariga telefon qilib bog'lanaverasiz. Akalarimizda ko'p ekan. Aka assalomu alaykum. Nech bo'lgan ekan bular? Bir baho bo'lyapti. Ikkalasi jupiga qancha qilibdi? Ikkalasi ham sog'liqmi bo'lardi? Sog'liq. Bo'g'ozmi bular? Bo'g'oz. Nechtadan tug'gan bular? Bittadan tug'gan. Bu birinchi qo'lim. Bu bilmayman. Ha, bunisi birinchisi, bunisini bilmaydi ekan. Yo, 2-3 bular. Jazman jupiga qancha bo'ldi dedingiz? 41. Tepasi yursa sotamiz, ha? Ayting telefonni. 9556 90lik kodi bilan 506 556 556 0777 0777 600 mingga mana savloq ketdi yutib. O'zimiz. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Omonmisiz? Savloqmi ikkalasi ham? Savloq aka. Bunisi qo'chqor. Mana u qo'chqorchasi, mana u savloq. Yana bola ekanda? Yo'q, yo'q. Ikkovi bitta narsa. Otasi bitta bular. Qashqalar. Qashqayu? Qashqa chiroylilardan. Aka qarang. Zo'ridan ekanda. Ikkalasi birga tug'ilganmi? Ha, yo'q. Bunisi boshqa. Boshqa yenani aka. Bu boshqa yenani. Yana boshqa, ota bitta. Ota bitta. Ha, bo'ldi. Buni nech bo'ldi? Pulini aka 2.5 million so'm baho aytyapsiz. Bo'ldi. Kelishadigan joyi bor-a? Telefonlar qoldirib ketamizmi? Qoldiraveramiz. Ayting. 93lik. 93lik kodi bilan 978 978 8903 8903. Bo'ldi. Telefon qilib bemalol bog'lanaverasiz. Buni o'zi qochib ketishib turibdi aka. Va savlog'i?
Bo'ldi, savlog'i bo'g'ozida ekan. Ye, polvon, qanday? Bozorga keldim, bova. Yoshingiz necha yosh? 10 yosh? 6. Bog'chada, ha? Bog'cha yaxshimi, maktabmi yoki do'konmi? Bog'cha. Bog'cha yaxshimi? Hamma do'kon yaxshi deydi-yu. Ismingiz nima? Kim? Fasliddin. Fasliddin mi? Fasliddin. Ukamizni omadini bersin. Elon Musk o'xshagan büyük insan bo'laversin mana. O'zimizda Alisher Navoiy bobomizdek, Amir Temur bobomizdek büyük insanlar bo'lib yetishsin, omadini bersin deganlar like tugunlatib sheriklarga ham patrisa qildingiz. Yoshlarimiz, kelajagimiz omadini bersin. Omad aka, siz ham omadsiz. Buni qaranglar, chiroylilaridan bir joyda. Assalomu alaykum akalar. Qanchadan bo'ldi? 5 million deyapmiz aka. Hammasi sog'liq. Bu egizchida bitta o'zi 3 ta tug'ganmi? Yo'q. Buni qo'chqarini sotdim, buni qo'chqarini sotdim. Bu ikkalasi ona qo'ylar. Bularda qo'chqorlarni sotib yubordingiz. Sotib oldim. Bo'ldi. Shu holatiga 5 million bo'lyapti. 4 talasi. Tepasi yursa sotiladi. Telefonlar qoldiramizmi? Chetda sotib yuboramiz. Bo'ldi, omadingizni bersin. Sekin. Aka, blogermisiz? 1 million 100 ga mana. Hozirgina barakasi va sog'lik qo'yamiz. Hurmatli obunachilar mana. Tozza Tojikiston hisori qo'chqorlaridan kelibdi, 50 bosh. Mana ishqovozlar bemalol telefon qilib bog'lanaverasiz. 55 kilo, 60 kilo tirgvisi keladigan 10 oylik qo'chqorlar hali tishlari chiqmagan. Zo'r. Pulni necha puldan bo'lyapti? 2 million. 2 million narx aytilyapti. Savdolar qanchadan bo'ladi? Savdo ham shu 19, 18. 18, 19. 2 million, 2. Zo'r. Grandasiyaga tilim o'tmayapti, bo'yolaman. Qo'chqorlarni ko'ring. Ajoyib. 94lik kodi bilan 976-02-03 dastavkalari ichida ekan. Bitta olsangiz ham vodiy bo'ylab dastavkalarni berar ekan. Telefon qilib bog'lanavering. Mana ko'ring. Hurmatli obunachilar, shuning bilan bugungi videolarimizga yakun yasaymiz. Videolardagi xato va kamchiliklar uchun uzr so'ragan holatda sizlar bilan xayrlashib olamiz. Musofirda bizni kuzatayotgan aka-ukalarimiz jonlaringiz sog' bo'lsin. Qo'ralaringiz qo'ylarga, qo'chqorlarga to'lib yurishini tilakdoshimiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, qo'llab-quvvatlab, kommentariyalarda yozib, layklar gumillatayotgan akalarimiz, tanajonlaringiz sog' bo'lsin. Xonadoningizda tinchlik, totuvlik, xursandchilik hukmron bo'lsin. Sog' bo'linglar.